Assalomu alaykum, futbol xulos mantara e'tiboringiz markazida futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Yamalning narxi yana oshdi. Ispaniyalik vinger Lamin Yamal 2024-yilgi Yevropa chempionatidagi muvaffaqiyatli o'yinlardan so'ng yangi qiymatga ega bo'ldi. 18-iyul kuni nufuzli Transfer Market internet portali Euro 2024da ishtirok etgan ayrim futbolchilarning narx belgilarini yangiladi. Yangi ma'lumotlarga ko'ra 17 yoshli Yamalning narxi 120 million evroni tashkil qiladi. Aytish joizki, futbolchining narxi 30 millionga oshdi, chunki avval u 90 millionga baholangan edi. Barcelona 3 ta futbolchisi bilan xayrlashishi mumkin. Kataloniyaning Barcelona klubi joriy transferlar oynasida yarim himoyachi Pedri bilan xayrlashishi mumkin. Ko'k armoniliklar futbolchini sotishdan taxminan 100 million yevro ishlab olishlari mumkin. Bu kelishuv Bilbao'ning Atletik klubidan vinger Nico Williamsning shartim imzolanishini sezilarli darajada osonlashtiradi. Tomonlar ushbu transfer bo'yicha muzokaralar olib borishmoqda. Shuningdek, qayd etilishicha Kataloni grant safini Pedridan tashqari himoyachi Ronald Araujo va yarim himoyachi Frenki de Jong ham tark etishi kutilyapti. Ishonchli koeffitsentlar izlayapsizmi? Unda sizga kommentariyda yozilgan yangi omad silkasi yordam beradi. Silka orqali ro'yxatdan o'ting, Real Food promo kodini yozib, turli bonuslarga ega bo'ling. PSG yarim himoyasi uchun kurashda Bavariya yetakchilik qilmoqda. PSG yarim himoyasi uchun kurashda Bavariya peshqadamlik qilmoqda. Gap yangi jamoa qidirayotgan Xavi Simons haqida ketmoqda. Jurnalist Tanzi Olishning yozishicha, Bavariya yosh Galland uchun kurashda yetakchilik qilyapti. O'tgan mavsumda Simons Leipzig safida ijara asosida o'ynagan. Xabar qilinishicha, ikkala klub ham futbolchini sotib olish majburiyati bilan ijaraga olishga tayyor. Avvalroq Kataloniyaning Barcelona klubi Simons uchun kurashda ishtirok etgan. Biroq rahbariyat hozircha 21 yoshli yarim himoyachining transferini moliyalashtira olmaydi. Holland City'ni tark etish payida u yangi jamoa tanladi. Manchester City'ning asosiy to'purari Erling Holland Angliya Premier Ligasida uzoq qolmoqchi emas. Norvegiyalik hujumchi qisqa fursatda bu klub bilan deyarli barcha sovrinlarni qo'lga kiritib bo'ldi. Offside nashrining yozishicha 23 yoshli to'purar Realga o'tish istagini bildirgan. Hollandning Vinicius Junior, Jude Bellingham va Kylian Mbappe bilan bir loyihada ishlash g'oyasi o'ziga jalb etmoqda. Ekspertlar norvegiyalik hujumchining ketish haqidagi fikri jamoa bosh murabbiy Jose Guardiolaning kelasi mavsum oxirida shartnomasi yakunlanishi va ispaniyalik mutaxassis boshqa ishga o'tishi mumkinligi tufayli uyg'ongan deb hisoblamoqda. Ayrim manbalarga ko'ra, Holland Manchester City klubi bilan shartnomasini to'liq bajarib bo'lgandan keyin erkin agent sifatida Realga o'tishni rejalashtirmoqda. Shaharliklar mohir to'purarni uzoqroq muddatga olib qolish maqsadida uning 2027-yilning yarmigacha davom etadigan shartnomasini uzaytirish harakatini boshlab yuborgan edi. Guardiola City'ga yangi futbolchi tanladi. Bavariya yarim himoyasi Joshua Kimmich tumanli Albionga ko'chib o'tishi mumkin. Bu haqda Tudo Fischer nashri xabar bermoqda. Manba xabariga ko'ra, germaniyalik futbolchining xizmatlariga Manchester City klubi qiziqish bildirmoqda. Shaharliklar bosh murabbiy Pep Guardiolaning o'zi Kimmichni jamoasiga qo'shib olmoqchi. Transfer Market portali Joshuaning narxini 50 million yevroga baholamoqda. Uning Bavariya bilan shartnomasi 2025-yilgacha mo'ljallangan. Ma'lumot uchun 29 yoshli Xabek o'tgan mavsumda Bundesligada 28 ta o'yinda maydonga tushib, bitta gol urdi va 6 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Bellingham endi Realga yordam bera olmaydi. Ispaniya chempionatidagi debyut mavsumidayoq jamoani mamlakat chempioni va Chempionlar Ligasida g'olib chiqishiga hissa qo'shgan Jude Bellingham endi madridliklarga ma'lum muddat yordam bera olmaydi. Angliyalik hujumkor futbolchi yelkasidagi jarohatini operatsiya qildirishi lozim. U jarrohlik stoliga yotsa, mavsumning startini o'tkazib yuboradi. The Athletic nashrining yozishicha, Bellingham o'tgan yili muhim o'yinlarni o'tkazib yubormaslik va Yevropa chempionatida qatnash imkoniyatini qo'ldan chiqarmaslik uchun og'riqqa chidab o'ynashga majbur bo'lgan. Endi bu muammoni to'liq hal qilish kerak. Bellinghamning operatsiyadan keyingi reabilitatsiya 3 oy vaqt olishi taxmin qilinmoqda.
Lil MU'ga uchish kutilayotgan Yoro'ni qo'rqitishga o'tdi. Lenny Yoro Manchester United'ga uchishni xohlamasa, bir yil Lil zaxirasida qoladi. 18 yoshli himoyachi Real'ga uchishni xohlaganda, ammo MU taklifini qabul qilishga majbur bo'ldi. Ingliz klubi futbolchi uchun Lilga 50+12 million euro to'laydi. Bu Real taklifidan 2 barobar ko'p. Futbolchining agenti Jorge Mendesning ta'kidlashicha, Yoro'ning asosiy maqsadi Real futbolchisiga aylanish. Biroq Manchester United rahbariyati ishga jiddiy kirishdi. Natijada Lildagilar futbolchiga bosim o'tkaza boshlashdi. Agar Yoro MU taklifini qabul qilmasa, Fransiya klubi uni 1 yil zaxirada qoldirish bilan tahdid qildi. Futbolchi bilan og'zaki kelishuvga erishgan ispaniyaliklar Yoroga imkoni boricha foydali bitim tuzishga va'da berishgan. Ular 1 yillik shartnomasi bor himoyachi uchun 50-60 million euro bermoqchi emas. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.